Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari va kanalimizning aziz obunachilari. Bugun yurtimizning bir qator stadionlarida futbol bo'yicha O'zbekiston milliy chempionati Coca-Cola Superligasining navbatdagi 17-chi tur uchrashuvlariga start beriladi. Ko'plab futbol muxlislari va mutaxassislari tomonidan turning markaziy bahsida e'tirof etilayotgan Navbahor va Paxtakor jamoalari bugun Namangandagi markaziy stadionda bahs olib borishadi. Demak, qadrli do'stlar, biz ayni paytda Navbahor markaziy stadionida bo'lib turibmiz. Umuman olganda o'yinga deyarli boshlanishiga 1 soat qoldi va stadion muxlislar bilan to'lib toshish arafasida. Eng qiziqarli lahzalar va eng qaynoq kadrlarni Champion TV kanali orqali tomosha qilib boring. Demak, qadrli futbol ishqibozlari, yana bir necha daqiqalardan so'ng turning markaziy bahsida e'tirof etilayotgan Navbahor va Paxtakor jamoalari o'rtasidagi qiziqarli bellashuvga start beriladi. Shu kunga qadar jamoalar o'zaro 63 marotaba bahs olib borishgan va mana shu 63 ta bahsning 39-tasida Paxtakor jamoasi a'zolari g'alaba qozonishgan bo'lsa, 11 bora raqib bilan durang natija qayd etishgan. 13 marotaba esa Navbahor jamoasi g'alabani qo'lga kiritganligini alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Va shuni ham qo'shimcha etishimiz joizki, bugungi bellashuvni Paxtakor safida Ikrom Aliboyev disvalifikatsiya sababli o'tkazib yuborishini ham alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Demak, qadrli do'stlar, deyarli o'yin boshlanishiga 1 soatlar qoldi va stadionda markaziy sektorlar to'lib bo'lgan. Biz esa aynan stadion kassalarida hozircha odamlar bor va shu bilan birgalikda mana shu stadionga kirish yo'laklarida ham muxlislar oqib kelishmoqda deyishimiz mumkin va albatta bugungi bellashuvda umid qilamizki stadion to'ladi. Ajoyib bahs sizu bizga tuf etishadi futbolchilar, stadionda esa ajoyib atmosferani birgalikda tomosha qilamiz. Bizdan soqlashmang va biz bilan bizni tomosha qilishda davom eting.
Yaşlı Kuşlar'da